Birinci misal, sonun işarasını anıqlayın. Ha, quyidagi misallarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi, sinus minus 35 gradus. İşarasını anıqlayın. İşarasını topamız. Bunu biz quyidagi şey yazışımız mümkün. Teng minus sinus 35 gradus. Ha, sinus 35 gradus musbat. Çünkü mana bu burçakka, mana bu nuqtaga 0 gradus mos keladi. Bunga 90 gradus. Graduslarda yozadigan bo'lsak, bu 180 gradus. Mana bu nuqtaga 270 gradus. Ve yana bu nuqtaga 360 gradus. Demek burçak mana bu oralıqda bo'lsa, birinchi chorak burçagi bo'ladi. Sinus 35 gradus birinchi chorak burçagi, sinus birinchi chorakda musbat. Demek mana bu minus bilan, demek minus bo'ladi. Sonning ishorasi manfiy. Demek kichik 0 dan. Javob. Javob birinchi. Son manfiy. Hop, ikkinchisi kosinus 150 gradus. 150 gradusni ko'ramiz. Qayerda joylashgan? 90 dan katta, 180 dan kichik. Demak, 150 ikkinchi chorak burchagiga. Kosinus ikkinchi chorakda manfiy. Navbatdagi esa tangens 220 gradus. 220 gradus qayerda joylashgan? 220 gradus 270 dan kichik, 180 dan katta, demak, 3-chi chorak burchagiga. Tangens 3-chi chorakda musbat. Kosinus minus 100. Bunu biz kosinus 100 deb yozishimiz mümkün. 100 gradus. Yani 100 gradusni ko'ramiz. Qayerda joylashgan? Albatta 90 dan katta, 180 dan kichik. Demak 2-chi chorak burchagiga. Kosinus 2-chi chorakda manfiy. 0 dan kichik. 600 gradus. 600 gradus bundan katta. 360. Masalan, agar 360 dan katta bo'lsa, biz bunu dastlab 360 ga bo'lib olishimiz mumkin. Masalan, 600 ni bo'lamiz 360 ga. Gradusini yozmay tursak ham bo'ladi. 1 360 ayiradigan bo'lsak 0 4 2 va 240 gradus. Qoldig'ini olamiz. Demak, agar burchak 360 gradusdan katta bo'lsa, 360 ga bo'lamiz va qoldig'ini olamiz. Shu qoldiq qaysi chorakda joylashgan, shuni aniqlaymiz. 240 gradus. 180 dan katta, 270 dan kichik. Demak, ikkinchi chorak burchak ekan. Demak, 600 gradus 3-chi chorak burchak ekan. Tangens 3-chi chorakda musbat. 0 dan katta. Demak, javob bu son musbat. Endi sinus 1320. Mana yuqorida aytganimizdek, bu son ham 1320 ham 360 dan katta. 360 ga bo'laylik. 1320 ni bo'lamiz 360 ga. Xo'p, 4 3 0 18 9 10. Xo'p, 0 12 dan 8 4 yerda 2. 240 gradus. Demak, qoldig'ini olamiz. Yana takrorlayman. Agar burchak 360 gradusdan katta bo'lsa, u holda 360 ga bo'lamiz va qoldig'ini topamiz. Qoldiq qaysi chorakda joylashgan? 240 mana 3-chi chorakda joylashgan. Sinus 3-chi chorakda manfiy. Demak, bu son ishorasi manfiy. Bu manfiy son ekan. Navbatdagisi kosinus 318 gradus ko'paytirib tangens 214 gradus. 318 gradus. 318 gradus 360 dan kichik, 270 dan katta. Demak, bu 4-chi chorak ekan. Kosinus 4-chi chorakda musbat. Tangens 214 270 dan kichik, 180 dan katta. Tangens 2-chi chorakda musbat. Musbat ko'paytirib musbat, musbat bo'ladi. Demak, bu son musbat ekan. Endi mana bu sonni ko'ramiz. Tangens 102. 102 90 dan katta, 180 dan kichik. Demak, mana bu 2-chi chorakda ekan. 2-chi chorakda katangens manfiy. Sinus 155. 155 gradus. 90 dan katta, 180 dan kichik. Demak, 2-chi chorak. 2-chi chorakda sinus musbat. Manfiy bo'lib musbat, manfiy bo'ladi. Demak, bu sonning ishorasi bu manfiy son ekan.